şirkətdə raport boyunca birinci iki tane inanı нерабочий положение çıkaramız. Lekin birincisi kronişni bitti kalışımız şart ve ahreden bitti. Şunun için birinci inanı hesaplamazdan keyingi iki tane inanı oldunki katorga çıkaramız. Ve skema get borbiyosiz. Bundan keyin üçte detadan keyin yana bitti. Detlarni oldingi qatorga chiqarishimiz kerak. Demak 1, 2, 3 mana. Buni chiqarishimiz kerak. Endi men sizlarga sekinchalik, sekin-sekinlik bilan qanaqa metod bilan to'qiyotganimni ko'rsatib o'tmoqchiman. Undan keyin yana bitta betladan keyin yana bitta betlarni chiqarib olishimiz kerak skema bo'yicha. Undan keyin 3 tadan keyin 2 ta betlarni chiqarishimiz kerak. Demak 3 tadan keyin 2 ta. Shu bilan bitta rapor tugaydi. Bu skemamızni raportida 16 ta petla bor. Masalan men mana shu chiziqlarni ko'rib turgan bo'lsangiz, qaytaqa yaqinlashtirib agar iloji bo'lsa, mana flomasterda chizib olganman. Mana keyingisini ham chizib olganman. Har 16 ta raportda çizip koyamam. Adaşıp gitmezdiğim için. Uzun lampanı doğrulup koyuşum için zorluğu kıladı. Demek biz hazır bitti raportu tüketkenimiz için. Yani ikinci raportunu boşadan toku boşlayalımız. Demek iki de yana boşadan skema yakarasayınız. Üçte denkeyim bitti. Demek bana bitti denkeyim bitti taşlar. Yine bir tane çıkarışımız gerek. Va 3 tadan keyin 2 ta. Shu bilan raportimiz mana tugadi. Keyingi raportni yana yangitdan boshlaymiz. Bu yerda mana flomaster bilan chizib qo'yganman. O'zimga oson bo'lish uchun bu narsalarni ko'rsatganim sababi, masalan, o'zingizni masalan metodingizni o'ylab chiqarishingiz kerak. Qanaqa sizga qulay, balki boshqa bir o'quvchilar romplarga qarab ko'zi adashmaydiganlar bo'ladi. O'zlari chiqarib ketishirishadi yon-yonlaridan mana bir-biriga tegishli ninalarni. Endi men kimga qanaqa qulay bo'lsa deb birinchi metodni mana ko'rsatyapman. Demak, raport tugadi. Keyingi yana qaytadan boshlaymiz. 2 ta mana 3 tadan keyin bitta bo'lish kerak. 1 2 3 mana chiqardik. Va 2 ryad o'tamiz. Almashtiramiz. Ozgina kubukli mina bu ipdan qo'lda masalan konusga o'rab olganim uchun ozgina problema bo'lyapti. Mana bu yerda chigil joyi chiqib qolgan ekan. Uzr. Hozir endi mana ularni rabochiy polojeniyaga keltirib qo'yamiz. To'qib keyingi safar to'qib o'tib ketadi va keyingi ryadga o'tib olamiz. Uning uchun mana menda lineyka bor, ikkinchi ryadni. Masalan, men belgilab adashib ketmaslik uchun lineyka bilan yopib qo'yaman pastki qatorni. Va raport bo'yicha 2 tadan keyin 3-uchinchisini nerabochiy polojeniyaga chiqarishimiz kerak. Demak, bizda birinchi petla va oxirgi petla kromochni bo'lgani uchun mana bu 2 tadan keyin, demak, mana bitta bu rabochiy polojeniyaga chiqdi. 3 tadan keyin bitta. Mana yana 3 tadan keyin bitta ekan. Mana shu bilan raportimiz tugadi. Yana qaytadan mana flomaster chizilgan joydan boshlab bizga oson bo'lish uchun o'qish hisoblab ketaveramiz. Chiqarib ketaveramiz. 3 tadan keyin bitta. Yana 3 tadan keyin bitta. Bu yerda ham raport tugadi. Yana men flomasterda keyingi chizig'imga 16 ta belgi o'tdi. O'sha yerda chizilganiga qarab men adashmayman. Demak, 2 tadan keyin bitta va 3 tadan keyin bitta chiqarishimiz kerak, lekin kromochni anaqaga to'g'ri kelyapti. Petlaga to'g'ri kelyapti. O'shaning uchun biz bunga teginmaymiz. Keyingi safar rovni qilib o'zim nabraz qilganimda, abraziyasida
şu raport doğru geladigan qilib inshaalloh obrazesini belgilerini olib olaman. İki qatır otamız. Va pinyakamizni ham yana bitta qator tepaga chiqarib olamiz. Uchtadan keyin ikkita. Birinchi kurumushniga tegmaymizda. Uch tani hisoblab, ikki tani chiqarib olamiz. Ikkita, uchtadan keyin yana ikkita ekan. Demak, uch, mana bu ikki. Uchtadan keyin uchta ekan. Bu raport tugadi. Yana qaytadan boshlaymiz. Üçtüden keyin ikide. Üçtüden keyin ikide. Üçtüden keyin üçte. Yana raportu ben. Yana mana formasyon bilan chizilgan nuqtamiz bor. Raport joyi bor. O'shanga qarab yana hisoblab ketaveraman. Üçtüden keyin ikide. Üçtüden keyin yana ikide bo'lish kerak. Mana abrazyasimizni ninalar tugab qoldi. Tegmaymiz. Va ikki ryad o'tkazamiz. Bizni almashtirib olsak o'zimiz keyin pushaymon yemaymiz esimizdan chiqib yana shu ip bilan ilgari to'qigan ipimiz bilan o'tkazib yuborsak demak bularni yana rабочий положениеga oborib qo'yamiz va keyin грядка lineykamizni ham ko'tarib olamiz. Raporti boshida ikkita ekan, kirim ishdan tashqari keyingi ikki tane chiqarib olamiz. Uchtadan keyin uchta ekan. Uchtani chiqarib oldik. Uchtadan keyin yana ikkita ekan. Ikkitani ham chiqarib oldik. Raportimiz tugadi. Mana bu yerda belgimiz bor. Demak, yana boshlaymiz. Ikkita, uchtadan keyin uchta. Ekrandagi sxemaga qarasalaringiz, men nima haqida gapirayotganligimni tushunib olasizlar. O'sha yerda men tochka bilan belgilab sxemani chizganlarimni mana oldingi qatorga to'qimaydigan, karetka ham to'qimaydigan qatorga chiqarib qo'yyapman. Uchtadan keyin ikkita raportimiz tugadi. Yana qaytadan boshlaymiz. Bu yerda ikkita, uchtadan keyin uchta, uchta yo'q bu yoqda. Qachaba bitta nina chiqish kerak bo'lsa o'shani chiqarib qo'yamiz. Undan keyingisi kromochni. Bu zorlar shapka to'qishga juda ham to'qsang chiroyli chiqadi va tez bitadigan izelilardan bittasi shapka va ikkinchisi bu ko'ylak sviter to'qimoqchi bo'lsangiz yengi yoki etagi tomonlarda masalan bir raport to'qib chiqsangiz juda ham chiroyli chiqadi. Kimda sabr toqat bo'lsa butun bir izelyani to'qisa ham bo'ladi, faqat ozgina vaqt kerak. Qo'l bilan to'qiganingizda ham baribir shuncha vaqt ketadi. Bu yerda betlaringiz ровно chiqadi, baribir boshqacha bo'ladi. Keyingi qatorga o'tib olamiz. Keyingi qatorda ikkitadan keyin bitta betlarni oldingi qatorga chiqarib olar ekanmiz. Bu mana bu yettitadan keyin bitta ekan. Demak, 3 6 7. Mana buni chiqarib olar ekanmiz. Yani, adashmaslik uchun sanab olishimiz kerak. Uch, to'rt, besh, olti, yetti to'g'ri chiqargan ekanman. Yettita, uchtadan keyin bitta. Demak, mana uchtadan keyin bitta raport tugadi. Endi yana qaytadan shu chizgan joyimizga orientir olib chiqarib ketaveramiz ninalarni. Ikkitadan keyin bitta, yettitadan keyin bitta ekan. Mana uchtadan keyin bitta ekan. Demak, mana va yana yangi raport boshlandi. Keyin bitta. Mana 7tadan keyin bitta bo'lishi kerak edi. Mana уже образецimiz oxirlab qolgani uchun qolganiga
Judayam noqulay, chunki tor joyda ham lampa bor, ham karetkani o'tkazish kerak. Uzr, men yangi ochdim kanalimni, shuning uchun ozgina hayajonlanyapman. Harakat qilyapman baribir. Lampani telefonni silkitmaslikka kamerasini. Nika bilan yana oldin bitta qatorga o'rnatib qo'yamiz va bunda raportni boshida ikkita, uchtadan keyin uchta ekan, demak, mana uchtadan keyin ikkita ekan. Demak, mana ikkita. Shu bilan raport tugadi. Yana qaytadan boshlaymiz. Ikkita, uchtadan keyin uchta. Mana uchta. Ayi, uchtadan keyin ikkita. İkide. Xoş. Şunda yana raportu gaydı. Yana ikide. Üçtüden ki. Üçte. Bir, iki, üç. Mavi bir de bitti yine petli. Bunu buraya yaptı çıkışı. Zarmaştığımız. Videonun ahırıdır. Rezultatini ko'rsataman, boshida ham bor. Ozgina muddatga qo'yilgan. Juda ham chiroyli chiqadi degan umiddaman. O'zim ham birinchi marta bu uzorni to'qiyapman. Juda ham yoqib qoldi menga rezultati. Shuning uchun keyin kiratga o'tib olsak. 3tadan keyin 2ta ekan. Mana 3tadan keyin 2ta, 3tadan keyin yana 2ta ekan. Mana. Yana 3tadan keyin 3ta ekan. 2, 3. Raport tugadi. Yana qaytadan boshlaymiz. 3tadan keyin 2ta. 3tadan keyin 2ta demak yana. Va 3tadan keyin 3ta. Demak, 3tadan keyin 2ta. Bu yog'iga yetmaydi. Yana bir marta yana ikki rad o'tib qaysa shu bilan sizlarga rezultatini ko'rsataman. Oxirgi raportimizda 2ta radi. 2ta betga tashab 3-sini chiqararkanmiz. Mana 3tadan keyin bitta ekan. Tak, yana 3tadan keyin bitta ekan. Şöyle bana rapor tükattı. Yani kaydeden boşlayınız. Bir de yine yunamız. Şunun için. Mana raportimiz tugatdik. Hozir faqat kulyerni ryad bilan 4-5 qator o'tib, keyin sizga rezultatini ko'rsataman. Karetkan nastroykasiga kelsak, mana shu yon boshidagi rychaklari частичный дизайн degani bir qisman to'qib o'tadi o'zbekchasiga, demak, qaysidir bir ninalar mana shunaqangi положенияда bo'lsa mana shu rychakni yoqsak, mana shu ninada turgan petlar to'qimasdan o'tib ketadi. Nakit paydo bo'ladi-da, o'tib ketadi. Hammada har xil, kimdadir silverlitlarda bu yerda, brazerlarda knopchniy, o'zlaringizda mashinangizda topib olasiz degan umiddaman. Bu izlanichni tomoni, izlanichni tomoni ham yomon emas. Protejkalar yo'q, почти практически. Hozir to'qigan uzorimiz qora bilan sireniyevay lurikli ipida juda ham chiroyli effektga ega edi. Afsuski telefonim to'g'ri ko'rsatib bera olmayapti.